Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi va guruhimiz a'zolari. Bugun biz men sizlarga meditatsiya, ya'ni pullar haqida, pullar uchun minnatdorchilik meditatsiyasini, ya'ni kuchli texnikasi bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Siz hech eshitganmisiz pullar sizga sotqinlik qilganini? Xo'p, savol berishingiz mumkin, pullar qanday qilib sotqinlik qilishi mumkin deya. Men bunga javoban shunday deyishim mumkin. Bilasizmi, siz bozorga tushganingizda, chiroyli ko'ylaklarni ko'rganingizda, ololmagansiz yoki farzandingiz bir narsani yoqtirib qolgan kunga olib bera olmagansiz, yoki qarzlar, kreditlaringizni vaqtida to'la olmagansiz, yoki yana nima desak bo'ladi, salbiy. Siz pul tufayli kamsitilgansiz yoki pulni deb o'zingizni noqulay his qilgan joylaringiz bo'lishi mumkin. Yoki vaqtida sizga qarzlaringiz haqqingizni bermagan bo'lishi mumkin kimlardir. O'yinki har qanday pul bilan bo'lgan salbiy fikrlarimizni bugun sizlar bilan transformatsiya qilamiz. Ya'ni degani salbiy fikrlarni ijobiy fikrlarga almashtirishni o'rganamiz. Xo'sh, men bilan tayyormisiz? Bo'lmasam, o'tirgan joyimizda qulay joylashib olamiz va o'zimizni bo'sh qo'yib, bu 10-15 daqiqalik meditatsiya desak ham bo'ladi. Uncha ko'p vaqtingizni olmaydi. Xo'p, qulay joylashib olib, ko'zlarimizni yumamiz va sekin asta nafas olib, nafas chiqaramiz. Nafas olib, nafas chiqaramiz. Tanamizni bo'sh qo'yamiz. 15 daqiqaga meni ovozimda bo'lsin hamma fikr xayolingiz, miyadagi har qanday to'siqni chiqarib tashlaymiz, har qanday fikrni olib tashlaymiz. Fikr xayolingiz faqat meni ovozimda bo'lsin. Xo'p. Qani, endi eslang. O'tmishdami, yaqin atrofdami, qachondir sizga pullar yetishmovchiligi bo'lganmi? Xo'p. Bozorga borganingizda, chiroyli gullarni ko'rganingizda, kashlugingizni ochib qaraganingizda pullar yetishmovchiligini ko'rib turib, afsus, ololmayman ekan degan fikr o'tganmi? Yoki bolangiz nimanidir xohlaganda olib bera olmaganmisiz? Yoki qarzlaringiz, kreditlaringiz vaqtida to'la olmay, u ko'payib ketganini, yoki kimdir sizga vaqtida qarzlarni bermaganini guvoh bo'lgansiz. Bu hammamizni boshimizdan o'tgan, to'g'rimi? Yoki yana bir narsa, pullar tufayli siz noqulay ahvolga tushgan bo'lishingiz mumkin, yoki pullar tufayli siz kamsitilgan bo'lishingiz mumkin, o'zingizni ojiz sezgan bo'lishingiz mumkin, to'g'rimi? Ular hammasi salbiy fikrlar, salbiy hissiyotlar bo'ladi. Xo'p. Endi nafas olib, nafas chiqarganimizda yaxshilab ko'krak sohasiga tushamizda va o'sha davrlarni eslaymiz. Eslang. Ko'krak sohasiga tushing. Shularni eslang. Qay holatda bo'lgansiz? Pulingiz yetmaganda, kreditlaringizni to'la olmaganingizda, qarzlaringizni uza olmaganingizda yoki bolangiz bir narsani xohlaganda olib bera olmaganingizda qay holatda bo'lgansiz? E'tibor bering. Tanangizni qayerida o'zgarish bo'lyapti? Tanangizni o'zgarish bo'lyapti yoki og'riqlar bo'lishi mumkin-da o'sha joyingizda. Og'riqlar bo'lishi mumkin yoki bir salbiy hissiyotlar o'tayotgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Xo'p. Eslang.
Eslen, eslen. Ho, endi tasavvur qiling, o'sha og'rigatgan joyingizga tepadan, ya'ni koinot deymizmi, arsh alodan deymizmi, tillarangda yorug' nur tushmoqda. Boshimizni liqqillog'i tepasida, ya'ni jijilligimizni liqqilloq bo'ladi-yu, o'sha joydan tepadan nur tushmoqda. U tillarang, ya'ni pullar bilan, ya'ni tillalar bilan, boylik bilan bo'lgan energiya deb. Xo'p, o'sha nur tillarang boshimiz uzra, liqqilloqimiz uzra, peshonamizga, ko'zlarimizga, xo'p, bo'ynimizga, yelkalarimizga kelib, oqib tushmoqda. Tasavvur qiling, tanangizni qoplamoqda. Tasavvur qiling, butun tanangizni tillarang energiya qoplamoqda. Bu patok shunaqangi ko'p oqmoqdaki, ayniqsa siz buni tillarang patokni o'sha og'riyotgan joyingizni ko'p ko'p yo'naltiring. O'sha og'riqli, azobli, o'zingizni kamsitilgan joyingizni, joyingizga jo'natingda va o'sha salbiy hissiyotlarni chiqarib tashlang. Shu patok bilan suv kabi, lava kabi itarib chiqarib tashlashga harakat qiling. Qani, bo'ling, chiqarib tashlang. O'sha ustanovkalaringiz, pullarga bo'lgan bog'liqlaringiz, pullarga bo'lgan qo'rquvlaringizni o'sha tillarang patok bilan chiqarib tashlang. Xo'p, malatsi, chiqaring, chiqaring. Tasavvur qiling, chiqib ketayotganini tasavvur qilamiz. Xo'p, endi siz pulga zavisimiz emassiz, ya'ni siz xohlaganingizcha ishlatasiz endi bundan buyon. Sizni pulga bo'lgan qo'rquvlaringiz, bog'laringiz bo'lmaydi. Chunki bugun siz o'sha bloklarni tillarang patok energiyasi bilan tozalayapsiz. Xo'p, tozalandingiz. Endi tasavvur qiling, tanangizda qanaqadir yengillik yoki qanaqadir shabodaga o'xshagan yengillik hissiyot o'tdimi? Yengil bo'ldingizmi? Yaxshi. Endi tanani yengil holatida turamizda va yana chuqur nafas olib, nafas chiqarib 5 daqiqa perevif qilamiz, ya'ni tanaffus qilib nafas olib, nafas chiqaramiz. Endi esa men sizlarga hozir pullar bilan bo'lgan sizni juddayam güzel daqiqalaringizni eslashingizni xohlayman. Qani, eslangchi, siz pullar orqali qanaqa his tuyg'ularga ega bo'lganingizni eslab ko'ring. Chiroyli ko'ylak olganingizda yoki mashina olganingizda yoki bir uy olganmisiz, eslab ko'ring yaqin atrofda yoki o'tmishda qanaqadir zavq hissini tuyganmisiz? Shuni his qilib bering, menga ko'r bering. Xo'p, yoki tillalar, tilla buyumlar olganingizni eslang. Xo'p, endi yana nimalar olgansiz eslab ko'ring. Bolangizga uni xohlagan narsasini olib berganingizda u massa qilib xursand bo'lib, rahmat oyijon deganda eslang. Yoki pullar orqali siz o'zingizni qandaydir kuchli, o'zingizga ishongandek tuyulgan daqiqalaringizni eslang. Xo'p, endi tanada nima his qilyapsiz? Tanada menimcha yengillik, eyforiyani his qilyapsizmi? O'zingizga bo'lgan ishonchni his qilyapsizmi? Malatsi. Xuddi shu ishonchni, o'ziga bo'lgan ishonchni, ya'ni eforiyani holatini, eforiya holatida turamiz.
Yana eslang, siz kimlardir sovg'alar qilgan xo'jayiningizmi? Yoki bir qarindoshingiz yoki do'stingiz, yonangiz bo'lishi mumkin. Xo'p, shunda hamma yaxshi narsalarni eslang. Pul bilan bo'lgan yaxshi narsalarni eslashga harakat qiling. Shunda siz o'zingizni qanday his qilyapsiz? O'zingizga bo'lgan ishonch, boylik, zavq. Da? Tekin sochin hayot zavqini his qilyapsizmi? Yaxshi, malatsi. Shu ifariya holatida qolamiz. Qaring, hurmatli o'quvchim yoki tinglovchi. Shunchaki yashayotganingizga shukronalar keltiring. Shunchaki o'zingizda boringizga shukronalar keltiring. Bu pullar topiladi, keladi agar xohlasak. Shuning uchun butun olamga jar soling. Sizda boriga shukronalik keltirib jar soling va butun olamga jar solingki sizdagi boriga boyligingiz uni yoki berayotgan barcha ne'matlariga bugungi kuningiz uchun shukronalar keltiring. Va o'sha shaxsiyatni shu hissiyotlarimizda qolamiz. Mazza qilib ifariya hissini tuyyapsizmi? Yengillik bo'ldimi tanangizda? Yashang. Endi esa asta-sekin nafas olib, nafas chiqaramiz. Nafas olib, nafas chiqaramiz. Sekin asta ko'zlarimizni ochamiz va o'z holatimizga qaytamiz. Xo'sh, aziz tinglovchim. Qanday hissiyotlar kechdi tanangizda yoki qalbingizda? Men buni bilaman. Demak, ha deb nolaverishdan oldin yoki salbiy fikrlarni miyangizga keltirishdan oldin atrofingizga e'tiborli bo'ling. Atrofingizdagi bor narsangizga shukrona keltiring. Bugungi texnikam pullarga bo'lgan salbiy energiyani chiqarib ijobiylarga almashtirish bo'ldi. O'ylaymanki, bu texnikam sizga yoqdi. Uni o'z hayotingizni qo'llaysiz va har doim izobiliyada to'kin sochin hayotda yurishga harakat qilasiz. Aziz o'quvchim, sog' bo'ling. O'ylaymanki, bugungi texnikam hayotingizda qo'llab va natijalarni biz bilan bo'lishasiz degan umiddaman.